afsuslar bilan aytamizki, ko'pchilik ibodatli kishilarda ham xulqi yaxshi bo'lmaydi. Namoz o'qiydi, hajga borib kelgan yoki juda ibodatli, lekin xulqi go'zal bo'lmaydi. Modomiki siz ibodatli bo'lsangiz-u, xulqingiz yaxshi bo'lmasa, siz yaxshi musulmon hisoblanmaysiz. Payg'ambar alayhisalomdan maddin, din nima o'zi deganda husnul xulq deganlar. Go'zal xulq bu din deganlar. Payg'ambar alayhisalomdan so'rashdi, insonlarni jannatga eng ko'p olib kiradigan narsa nima deb sahobiyalar so'rashganda Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Taqvalloh va husnul xulq. Allohga taqvo qilish va go'zal xulq insonni eng ko'p jannatga olib kirar ekan. Bir ayolni Rasulullohni oldilariga kelib aytishdi. Yo Rasululloh, kechalari namoz o'qiydi, kunduzlari doimo ro'zador, lekin qo'shnilarga azor beradi. Shu kishi qanaqa inson deganda, hiya finnar dedilar. U do'zaxiy dedilar. Yo Rasululloh, yana bitta ayol bor. Alloh farz qilgan narsalarni, ya'ni 5 mahal namozini o'qiydi xolos. Ramazonda roza tutadi. Ko'p ortiq uni ibodati ham yo'q, lekin qo'shnilari bilan juda ham yaxshi. O'zi sut sog'ar ekan, qatiqlarni, sutlarni ulashib turadi qo'shnilarga. Mana shu insonchi deganda, hiya fil jannah. U jannati ayol dedilar. Bilasizmi? Bizlarni ko'p ibodatlarimiz ham agar odobimiz yaxshi bo'lsa, qutqara olmas ekan.